assalomu alaykum, mana yetib keldik ayam oldik. Kech bo'lgandi. Hammaning salomini yetkazdim sizga mana. Na insoflar. Ha, hammalaringiz salomingizni yetkazdim. Tilak aytdilar, menga o'z ayting ayam. Mana hozir duo qilib qizlarim bilan o'tirib, davra qilib mana. Davra qilib Qur'onsiz yo'q betda kun qizlarim, bolalarim. Kunduz yulduzmonmi biz, kechqurun olgandan yoqib Qur'on o'qiymiz. Hammamiz kelinimizni kichkina o'g'li o'tgan, ko'limdan o'tib o'ldi bugun nimagadir. Dila degan bitta qizim bor, uni babushkasi ko'limdan o'tdi. O'zimkilarga har kuni Xudoga shukr jo'natib turaman. O'qigim keldi. Hamma o'tganlarga ata degan qizlar, hamma o'tganlarga ata o'qib o'tiribmiz. Iloji bo'lsa kechqurun 2 rakat shukr o'qib o'tiringlar, yaxshi bo'ladi. Ne nada? Chaqirdim, chaqirdim. Soqqa basin. O'qinglar bilganlaringni baqirani qo'yib qo'yib o'tinglar. Zo'r bo'ladi. Yaxshi bo'ldi. Alloh qamana. Hammalaringizga shunaqa mana yaxshi duo qilib qo'ydilar. Sog' bo'linglar.